ijtimoiy tarmoqlarda shoir najmiddin ermatovning qahnuz teleklubida o'qigan va mana shu o'tgan kunlar ichida shov shuvlarga sabab bo'lgan ko'kbo'ri kezgan sarhad itlarga talosh endi deb boshlanuvchi she'ri bilan bog'liq bazi tortishuvlar hamma qatori mening diqqatimda turibdi bir sherning asl sherning qudratini sehru sinoatini ko'ryapsizmi o'ngu shuurlarga kirib portlatganini ko'ryapsizmi qo'rqoq yuragi qo'rqoq miya egalarini tashvishu qo'rquvga ge solganini ko'ryapsizmi eng avvalo aytmoqchiman asl she'r chinakam she'r hech kimning hech birovning himoyasiga muhtoj emas va muhtoj bo'lmagan va hech qachon muhtoj bo'lmaydi najmiddin bu she'rigacha yuksak ruhdagi she'rlarni yozdi u birdan paydo bo'lib qolgani yo'q yoki birovlarni ko'tar ko'tari tufayli paydo bo'lgan shoir emas shaxsan men masalan yoshi yetmishdan oshgan turli zamonlarni o'sha qatag'on davrlarini o'sha biz davrimizdagi bo'lgan qatag'onlarni o'sha achchiq o'ttizinchi yillarda bo'lgan qatag'onlar haqida hikoyalarni eshitgan o'sha qatag'onlarni ishida yurgan odamlar bilan suhbatlashgan demak muhayyan bir hayot tajribasi bor shoir sifatida yana aytaman najmiddinning qalami bu she'rni tasodifan yozgan emas o'ttizga kirib yuragi tafakkuri qabul qilgan tushunchalarni aniq bilgan shoir shoiru sheriyam ana shu yoshdagi shoirning aniq dunyoqarashi aniq kelib to'xtagan marradagi ijtimoiy tushunchalardan tug'ilgan eng muhimi uning bu she'ri millatning ayni shu pallasida sonsiz bezofta yuraklar izlayotgan so'roqlardan tug'ilgan bu she'r so'roqlarga javob emas bu sherning o'zi so'roq balki o'sha so'roqlardan tug'ilayotgan iztiroblarning aksu sadosi aytmoqchimanki bu she'r ana shu iztiroblarimiz tufayli tug'ilgan yana takrorlayman men bu gaplarimni najmiddinning she'rini himoya qilish uchun aytmayapman va bu gaplarni himoya qilish uchun aytishga chog'lanmaganman takrorlab aytaman asl she'r chinakam sher hamisha o'zini himoya qila oladi u hech kimning himoyasiga va hech qachon muhtoj emas himoyaga men boshqa bir gapni aytmoqchiman umrining yigirma yilini televideniyada o'tkazgan odam sifatida aytmoqchiman ya'ni men ayni shu she'r tufayli hozir televideniyada nimalar bo'layotganini aniq va yaxshi tasavvur qilaman shunday ko'z o'ngimda ko'rib turaman ayniqsa mana shu she'r yangragan ma'rifat madaniyat kanalida qanaqa tahdidu tajovuzlar boshlanganini eshitib turgandayman bunday tahdidu tajovuzlarni yigirma yil davomida men ham juda ko'p ko'rganman hatto o'sha mana shu tahdidu tajovuzlar paytida zabastovka deydigan ya'ni men ham ish tashlab haftalab o'n kunlab ishga chiqmaganimni eslayman chunki xuddi mana shunday bir ish uchun yoshlar telekanalidan to'rt xodimni ishdan quvg'in qilishmoqchi bo'lishgandi o'shanda men ham o'sha to'rt xodimga qo'shilib ishdan ketish arizasini yozgan edim balki shuning uchun ham mana shu yozgan arizam tufayli yosh -ya, ijodkorlar ishdan haydalmagan edi mana bunday paytlard mana shunday paytlarda televideniyada boya aytganimdek nimalar boshlanishi qanday bir tegirmon ishlayos başlan, boshlashini aniq ravshan bilaman mana shunday o'zlarining yulduzdi onni kutib o'tirgan rahbarlar bor lagambardor va jasus xodimlar bor u yerda mana shunday paytda o'sha rahbarlarning tepaga yoqish uchun kimga tepaga emas kimlargadir yoqish uchun shunday g'ayrat bilan ishga tushadilarki ya'ni ularning kuni tug'adi ular butun yovuzliklarni jamlab ishga tushadilar aybdor deb topilgan aybdor deb bilgan xodimlarni huzurlariga chaqiraveradilar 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 va ve bundan rohatlanadilar mazza qiladilar olamga sig'may o'zlarini buyuk ishlarga qodir ekanliklarini odamlarni boshqarishlari ularning taqdirlarini o'zgartirishi mumkinligini mana shu ishlardan shu yovuzliklardan rohatlanadilar men najmiddin she'rini mana zukko olim va adib ulug'bek hamdamning she'r haqidagi yozuvlarni o'qiganim o'qiganimda ulug'bek bu she'r haqida batafsil yozgan she'rni nima uchun birdan kuchli tarzda aks berganini sababini ham to'g'ri aytgan she'rda bir ayb g'inasi bor degani ham to'g'rida to'g'rida degani sababi beayb parvardigor deganlariday aybginasi bo'lmagan she'r ham bo'lmaydi aybginasi shundaki u to'g'ri u she'r ulug'bek aytganday bir umidvor tuyg'ular umidvor bir da'vatlar bilan tugamaganidagina emas hali bu kamchilik najmiddinbekni uh, najmiddinning o'zida uning hali turkiy ochun turkiy el tushunchasi hali uni to'liq qamrab olmaganida olma u hali o'zbek tushunchasidan chiqib keta olmaganida o'zbek turkchilik dunyosining bir qismi ekanligini anglagandagina o'sha hali turk yilining hmm, shiddati haqida uning qanaqadir so'nayotganligi haqida gapirish mumkin halbuki bugungi kunda turk ochini tushkunlikni itqitib tobora yuksakka intilmoqda bu qudrat shiddatli va kuchli uning oldida har qanday bir tajovuzkor kuchlarni yo'ldan olib tashlaydigan şey bir shiddat bor men yana o'sha gapni aytmoqchiman bugun bu she'r bahona televideniyada boshqa o'zini ko'rsatgan elga manzur bo'lib ochiqligi bilan fikrchanligi bilan dadilligi va jasorati bilan ko'zga ko'rina boshlagan ko'rsatuvlarni mana shu ko'rsatuvlarni tayyorlayotgan jurnalistlarni chetga surish uchun foydalanishlari mumkin ruslarda bir gap bor mavr сделал свое дело мар может уйти najmiddinbek she'rini o'qidi she'ri jarangladi sherini hatto televideniya kanallarining sahifalaridan o'sha ijtimoiy işte, tarmoqdagi sahifalardan olib tashlagan bilan u sher ketdi xalqning orasiga ketdi xalqning orasida yashay boshladi ammo boyagi kuchlar televideniyada kuchlar bu she'r bahona o'sha yovuz tegirmonni ishga soldilar ishga soladilar va biz umid bilan har kuni kutayotgan ko'rsatuvlarimizni qatag'on qilishga kirishadilar men mana shundan qo'rqaman faqat shundan qo'rqaman chunki boya aytganimdek televideniya o'tgan yigirma yillik umrim menga buyuk saboqlar bergan men bilan ishlagan yoshlarga hamisha ta'kidlab qayta qayta aytib kelganman davramga uyimga keladigan yoshlarga ham qayta qayta aytganman bu yerda bilmaydiganlarga yana bir bor aytmoqchiman o'sha televideniyaning o'sha eski qismi navoiy muzeyining bir qismi konservatoriyani orqasi paxtakor metrosi anhorgacha shayxontor bog'ning mozori ustida qurilgan o'sha sog'liqni saqlash vazirligini orqasidagi shayxon shayxontor bozori o'sha ko'cha navoiy ko'chasi o'sha muzey joylashgan sog'liqni saqlash vazirligi joylashgan ko'cha panorama politexnika instituti binolari hamma hammasi o'sha anhor yo hammasi shayxon shayxontor bog'ning mozori ustida qurilgan bu mozorda qanchadan qancha buyuk bobolarimizning hoklari bor shu yer shu yer uchun shu yurt uchun shu millat uchun xizmat qilgan odamlarning xoki turobi bor men bugun o'sha yovuz ishlariga qo'l urmoqchi bo'lib tegirmonni ishlata boshlaganlarga aytmoqchiman siz har bir qadamingizni o'lchab bosing har bir aytgan sozimiz so'zingizni o'ylab ayting millat xotirasi juda chuqur u hech qachon yomonliklarni unutmaydi televideniya xodimlariga ham aytadigan gaplarim bor <laughs> tegirmonchilar sizni bittama bitta yakkama yakka yengishga urinadilar siz esa birlashing bir biringizni himoya qiling mening nima ishim bor men bu ishni qilmaganmanku deb hamkasbingizni taqdiriga beparvo bo'lmang ertaga bu siz agar agar sizni ham oldingizga kelishi mumkin agar birlashsangiz agar bir bo'lsangiz bir biringizni qo'llasangiz ular sizni yengolmaydi